Bu mana darvozani ko'rsizlarmi? Bu Andijonga, Andijonni Baliqchi tumaniga, ya'ni 56 nechinchi maktabga? 56-maktab. Mana shu o'shami? Ha, mana shu o'sha. Direktor otlari ham, adashmasam, Va'da aka. Kommentga yozinglar direktori. Mana uyimizni o'zlari заказ qildiribdilar. Ha, listlar ikkili bo'lgan. Yoshligida- Боевой. Matematikadan dars bergan domla direktor bo'libdilar. Direktorlarga tashlab qo'yinglar, mana darvozadan olib qo'ysa bo'ladi. Tepalari отдельный, buni ustida shaxmat o'ynasa ham bo'laverar aka. Xo'p, nechaga necha размер i? 4 metrga 380 bo'lgan. Bu шумка ham bo'lganmi? Ha, шумка bo'lgan. Xudo xohlasa, shovqin chiqarmaydi. Shovqin chiqarmaydi, zo'r. Xizmatlarga garantiyasigacha. Ha, albatta. Qancha vaqt? Garantiyasi 10 yil. 10 yil. 10 yil garantiyasini Hech beramiz. kim garantiya bermaydi-ku. 10 yil garantiyani mana usti Ahmad Darvoza bizga garantiya beribdilar. Xudo xohlasa. Pulichi, ustoz, qo'rqitaveradigan emasmi? 24 millionga barakasi bo'lgan. 24 millionga ya? Atiga 24 million. 24 millionga ajoyib. 2 oylik Shuni pullar. 24 millionga. Lekin ozon. Albatta, shuncha mehnat. Bizni nomimizda kelganlarga 23 ga ham qilib bera olasizmi? Ana мужик lik. Ahmad Darvozaga obuna bo'lib kelishsa, xudo xohlasa, Instagramda 1 million so'm o'tib beraman. 1 million so'm. 1 million so'm o'tib beraman. Ana bonuslar shu. Kelib ketaverasizlar. Faqat bizga obuna bo'lsa bo'ldi. O'zbekiston bo'ylab, xudo xohlasa, xizmat qilamiz. Доставка lar bor. Доставка, установка, hammasi bor.